ushbu dars davomida do'stlar biz siz bilan yetti pi taqsim 12 ning sinusi nimaga teng bo'lishi haqida gaplashamiz biz uning qiymatini hech qanday kalkulyatorsiz topishni hisoblab topishni o'rganamiz keling avvalo mana shu burchagimizni birlik aylanamizda tasvirlasak demak bu burchagimiz ko'rinib turibdi albatta 90 gradusdan katta ozgina kattaroq demak burchagimiz 90 gradusga boradi va undan ozgina o'tib mana bu yerda to'xtaydi mana bu burchagimizning boshlang'ich tomoni va bu yerda burchagimizning ikkinchi tomoni hosil bo'ladi va albatta burchakning burchaklarning sinusining birlik aylanidan kelib chiqadigan tarifiga nazar soladigan bo'lsak uni eslaydigan bo'lsak burchakning ikkinchi tomoni va aylana kesishgan nuqtaning y koordinatasi burchakning sinusiga teng bo'ladi demak bizda mana bu yerda shunday narsa hosil bo'ladiki mana bu tomon mana bu uzunlik tomon dedim chunki bu yerda to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'ldi va mana bu tomon bizda burchagimizning sinusiga teng bo'ladi mana shu pushti rangga bo'yalgan tomon va bizda qanday bo'lsa keling burchagimizni bu yerga ham yozib qo'yamiz yetti pi taqsim o'n ikkiga teng bo'lgan burchak bu masalada o'zingiz fikr yuritib ko'rishingiz mumkin ya'ni sinus yetti pi taqsim o'n ikkini o'zingiz hech qanday kalkulyatordan foydalanmasdan hisoblab ko'rishingiz mumkin mustaqil ravishda chunki bu trigonometriyadan o'rgangan bilimlar amalda qo'llab ko'rish uchun yaxshi imkoniyat deb o'ylayman xo'sh men o'ylab bo'ldingiz deb taxmin qilaman va butun e'tiborimni bu yerda to'g'ri burchak hosil bo'lgan to'g'ri burchakli uchburchakka qarataman keling mana shu uchburchakni men qaytadan chetga chizib olaman xuddi shunday tomonlar va burchaklar bilan demak mana bu tomonimiz va qolgan ikkita yashil rangga bo'yalgan tomonlarimiz ham chiziladi va mana bu yerda bizda qanday burchak hosil bo'lyapti demak butun burchagimizdan men to'qson gradus ayirib tashlayman bizda yetti pi bo'lingan o'n ikki ayrilgan olti pi bo'lingan o'n ikki teng bo'ladi pi bo'lingan o'n ikkiga demak bu burchagimizning kattaligi pi taqsim o'n ikkiga teng bo'ladi va albatta bu uchburchagimizni birlik aylanadan olganligimiz sabab mana bu gipotenuza birga teng bo'ladi xo'sh bizda hozir shu yerda hosil bo'lgan ma'lumotlardan foydalanib mana bu tomon haqida nima deya olamiz albatta bu pushti rangga bo'yalgan tomon pushti rangda chizilgan tomon mana bu burchagimizga yopishib turgan tomon bo'lyapti yopishib turgan tomonimiz bor u bizda noma'lum burchagimiz ma'lum va gipotenuzamiz bizda bor demak yopishib turgan tomon taqsim gipotenuza mana shu burchakning kosinusiga teng bo'ladi gipotenuzamiz birga tengligi sabab mana shu burchagimizning kosinusi mana shu tomonimizning uzunligiga teng bo'ladi demak bu tomonimizning uzunligi kosinus pi taqsim o'n ikkiga teng deb yozib olishimiz mumkin albatta mana bu yerdan biz bilamiz bu katta burchagimiz yetti pi taqsim o'n ikkining sinusiga teng va qarabsizki u yana kosinus pi taqsim o'n ikkiga teng bo'lyapti xo'sh demak bu topilmamiz bizga qandaydir ma'lumot beryaptimi qandaydir yordam beryaptimi mana shu burchagimizning sinusini topishga yo'q ko'rib turibmizki yo'q chunki bu bu qiymatni ham topish uchun bizga kalkulyator kerak bo'ladi xo'sh demak yana qaytamiz mana shu burchagimizga mana shu ifodamizga yana qaytadigan bo'lsak menda bir fikr paydo bo'lyapti mana shu burchakni yetti pi taqsim o'n ikkiga teng bo'lgan burchakni biz biz qiymatlarini biladigan burchaklarga ajratishimiz mumkinmi balki qandaydir yig'indi hosil bo'lar I, keling shu haqida o'ylab ko'ramiz demak bundan avval keling biz burchaklar biz biladigan biz qiymatlarini biladigan burchaklar haqida eslab o'tsak ozgina buning uchun bizga to'qson oltmish va o'ttizga teng bo'lgan uchburchakni chizib olish kerak bo'ladi u haqida eslab olamiz demak biz aytdik burchaklari to'qson 60 va 30. 30 gradus bizda pilarda pi taqsim ga teng bo'ladi 60 gradus pi taqsim uch va bu yerdagi yerda 1 ga teng va biz bilamiz 30 graduslik uh, burchak qarisidagi tomon gipotenuzaning yarmiga teng bo'ladi demak bu yerda 1 taqsim ikki hosil bo'ladi va buni pifagor teoremasiga kiritsak pifagor tengligiga kiritsak mana shu ma'lumotlarni mana bu yerda ildiz 3 uch taqsim ikki hosil bo'ladi endi esa burchaklari 45 45 va 90 ga teng bo'lgan uchburchakni mana bu yerga chizib olamiz va bu boshqachasiga teng yonli uchburchak bo'ladi chunki uning ikkita yoni teng chunki burchaklari teng qirq besh keling mana shu qirq beshlarni biz pilarda yozib olamiz pilarda u pi taqsim to'rt mana bu burchak ham pi taqsim to'rtga teng bo'ladi va bifagor, tsari, masna, bolsaak, bu yerda to'qson gradusga teng bo'lgan burchak albatta uzamiz bu yerda ham birga teng va pifagor teoremasini qo'lladigan bo'lsak bu yerda mana bu ikkita tomonlar ham ildz ostida ikki taqsim ikkiga teng bo'lib qoladi xo'sh buni nima uchun amalga oshirdik chunki mana bu burchaklar yordamida pi taqsim to'rt pi taqsim uch pi taqsim olti burchaklar yordamida biz qanday qilib 7 pi taqsim o'n ikkini hosil qilishimiz mumkin bo'ladi umuman o'zi shuning imkoniyati bormi <laughs> shunday ehtimol bormi <laughs> degan savolga javob berishga harakat qilamiz hozir <laughs> demak keling avval buni amalga oshirish mumkinmi yoki yo'qmi degan savolga javob berishdan avval mana shu burchaklarimizni yozib olamiz qaytadan alohida yozib olamiz pi taqsim olti demak pi taqsim 6 pi taqsim uch va bu yerda 3 va pi taqsim ga teng bo'lgan burchaklar keling mana shu burchaklarimizning har birini mahraji 12 ga teng bo'lgan burchaklarga aylantiramiz demak pi taqsim ni mahraji 12 ga teng bo'lgan burchakka aylantiradigan bo'lsak uning surat v mahrajini ga ko'paytirib olishimizga to'g'ri keladi demak bu yerda 2p. bu yerda ham xuddi shu mulohaza asosida ish yuritamiz demak 3 ni 4 ga ko'paytirsak 12 bo'ladi va tepani ham to'rtga ko'paytirib qo'yamiz to'rt pi taqsim o'n ikki bu yerda uch pi taqsim o'n ikki hosil bo'ladi xo'sh mana shu hosil bo'lganlardan qaysi ikkitasining yig'indisi yetti pi taqsim o'n ikkini beryapti demak bu yerda ikki qo'shilgan to'rt olti yo'q to'g'ri kelmaydi ikki qo'shilgan uch besh u ham to'g'ri kelmaydi bizga yetti kerak to'rt pi taqsim uch ha biz topdik demak mana bu mana bu burchak va mana bu burchaklarning yig'indisi bizga 7 pi taqsim o'n ikkini beryapti ana endi keling tepadagi ifodamizni davom ettirib 7 pi taqsim o'n ikkining o'rniga mana shu yig'indini yozib olamiz demak xuddi o'sha rangni tanlaymiz teng bo'ladi sinus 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 uch pi taqsim o'n qo'shilgan to'rt pi taqsim o'n ikkiga va bu teng bo'ladi agarda mana shu bularni mana shu kasrlarimizni qisqartirib olsak sinus endi esa bu burchaklarni boshqacharoq -ok ranglarda yozamiz sinus pi taqsim to'rt qo'shilgan pi taqsim uch pi taqsim 3. qizil rangda bo'la qolsin keling pi taqsim 3. va qavsni yopamiz ana endi biz biladigan ikkita burchakning yig'indisining sinusini topish formasidan foydalanamiz teng deb yozib olamiz va bu yerda nima qilar edik albatta birinchi burchakning sinusi ko'paytirilgan ikkinchi burchakning kosinusiga Ke keling yozib olamiz demak sinus pi taqsim 4 ko'paytirilgan kosinus pi taqsim 3 kosinus pi taqsim uch va qo'shilgan ana endi esa teskarisi demak mana bu burchakning avval sinusini oldik endi esa kosinusini olamiz kosinus pi taqsim to'rt kosinus pi taqsim to'rt albatta burchaklarning o'zining rangini saqlab qolgan holda buni yozib olyapmiz va ko'paytirilgan sinus pi taqsim uch sinus pi taqsim uch xo'sh ana endi biz mana shu burchaklarning sinus va kosinuslarning qiymatlarini topa olamizmi albatta biz ularni osonlikcha topib olishimiz mumkin bunda bizga yuqorida chizib o'tgan avval chizib olgan burchaklarimiz uchburchaklarimiz yordam beradi demak sinus pi taqsim to'rt pi taqsim to'rt mana bu uchburchagimizga tegishli va uning sinusi qarama qarshi tomon taqsim gipojenuzaga teng ya'ni shunchaki ildosida ostida ikki taqsim ikkiga teng bo'ladi demak buni biz o'chirib uning o'rniga ildosida ostida ikki taqsim ikki deb yozib olamiz kosinus pi taqsim uchimiz mana bu yerda va bu burchakning kosinusi yopishgan tomon taqsim gipodenuza teng ya'ni shunchaki bir taqsim ikki demak buni ham o'chirib yarimga teng deb yozib olamiz kosinus pi taqsim to'rt yana mana yani, bu uchburchakka yuzlanamiz va uning kosinus yopishgan tomon taqsim gipotenuziga teng ya'ni ildosida ostida ikki taqsim ikkiga teng bo'ladi ildosida ostida ikki taqsim ikki va mana bu oxirgi oxirgi ifodamizning qiymati nimaga teng bu yerda bizda oltmish gradus oltmish gradusning sinusi nimaga teng qarama qarshi tomon taqsim gibotinuza ya'ni ildiz ostida uch taqsim ikkiga teng bo'ladi demak buni ham o'chirib ildiz ostida uch taqsim ikkiga teng deb yozib qo'yamiz va bularning hammasi teng bo'ladi demak tenglik belgisini qo'yib davom etamiz mana buning mana bularning ko'paytmasiga bu bizga ilzoz ostida ikki taqsim to'rtni beradi va qo'shilgan mana bularning ko'paytmasi ilz ostida ikkini ildoz ostida uchga ko'paytirsak bizda ildoz ostida olti hosil bo'ladi taqsim 4 va bu yerda umumiy mahraj turibdi bizda va mana shularni birlashtirib biz nima deb yozib olishimiz mumkin keling boshqacha rangni tanlaymiz ildiz ostida ikki qo'shilgan ildiz ostida olti taqsim to'rt hosil bo'ldi va bu natija bizda yetti pi taqsim o'n ikkining sinusning qiymati va kosinus pi taqsim o'n ikkiga ham teng